Assalomu alaykum qadrli Sportsuz sayti va uning YouTube kanalidagi kuzatuvchilari. Efirda o'zbekcha futbol podkasti sizlar bilan Yahyoxo'ja Ulug'xo'jay va Kamina Jaloliddin Qobuljonov. Bugungi dasturimizda bizda maxsus mehmon bor. Bu yog'iga xudo xohlasa Superliganing har bir jamoasidan bittadan futbolchini chaqirib, dasturimizda mehmon bo'ladi. Biz bu futbolchi bilan bir hafta oldin kelishib qo'ylgandik, lekin oxirgi voqealardan keyin yanada bu mavzu avj oldi va bugungi mehmonimiz İbrahim İbrahimov, Metallurg futbolchisi İbrahim İbrahimov. Assalomu alaykum, Yahyoxo'ja aka, İbrahim aka, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Suhbatdoshimiz sizga ham bo'ladi. Bugun o'zbekcha futbolni birga olib boramiz. Endi asosan Metallurg haqida va kecha bo'lib o'tgan o'sha ajoyib o'yin haqida suhbatlashmoqchi edik o'zi. Endi 3-chi mavzu ham qo'shilib qoldi favqulodda. Bunga ham to'xtalib o'tib ketamiz menimcha. Xush kelibsiz İbrahim. Assalomu alaykum. Taklif uchun rahmat sizlarga. Vaalaykum assalom. Bo'lmasa ketdik. Men bir savol bilan boshlab beraman. Nima uchun Metallurg xorijga bormadi? Bu pulni ekonom qilish bilan bog'liqmi yoki murabbiy o'zi shu yerda bolani tayyorlashni istadimi? Yo'q. Murabbiy naborot xohladi, shu zibor bo'lishini xorijda. Bilmadim nima sababdan borilmadi. Shu Toshkentda yig'inni o'tkazdik. Toshkentda o'zingizlar bilasizlar, poli maydonni holati yaxshi bo'lmaydi. Qolgan hamma sharoit bor edi, faqat maydon taraflama qiynaldik. Trenirovkachilik protsessda shu maydon talabga javob bermadi. Shunisi qiyin bo'ldi. Atak hamma narsasi, hamma sharoitlarni qilib berish bo'ldi klub tomonidan. Jamoa mavsum startini juda omadsiz boshladi. Ikkita o'yin o'tdi. Ikkalasida ham yirik hisobda mag'lub bo'ldi. 3-0, 3-0. Jamoa mavsumga tayyor emasmidi? Endi o'zingizlar bilasizlar, Superligani 13ta komandasi xorijda yaxshi yig'in o'tkazib, kerak bo'lsa bir oylab yurishdi. Endi baribir farq qiladi-da. U Yevropaning komandalari bilan o'rtoqlik uchrashuvlar. Biz endi Metallurg shetda majbur bo'ldik. Pro ligani jamoalari bilan o'rtoqlik uchrashuvlar. Mashi ko'rib turganingdek holat bo'ldi. Xo'p, endi bu balans qachon joyiga to'g'ri keladi? Yana aytmoqchimanki, formaga nechta o'yinda endi kirib olish mumkin Metallurg? Baribir bu o'yin abadiy davom etmaydi-ku. Yo, inshaalloh bunga harakat qilamiz. Hamma rahbariyat ham, jamoadoshlarimiz ham, trener ham. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. O'yindan o'yinga o'sha o'sib boramiz, nasib qilsa. Biz bilgan Metallurg mana o'rtada yuradigan jamoada, na yuqoriga ham chiqib ketmaydi to'rtalikka va pastga ham tushib ketmaydi. Bu mavsum jamoada zadachasi, ya'ni o'sha qaysi o'rinlar uchun kurashadi? Rahbariyat baribir mavsum oldidan zadacha qo'yadi. Bunaqangi yig'in qilib berganiga zadacha ham qo'yish bilan xijolat bo'lsa kerak. Yo'q, talab qilishga. Yo'q. Zadacha bor. Maqsad bo'lmasa qanaqa intilish bo'lmaydi-yu. Maqsad shu zadacha 5-chi o'rin qo'yildi. 5-chi o'rin. 5-likka kirish. Xo'p, masalan 5-likka kirdi Metallurg, nima o'zgaradi? Bu medal bermaydi, bu hozir xalqaro maydonga yo'llanma bermaydi, bu kelasi mavsumda hech qanaqa qo'shimcha bonus bermaydi. Bu baribir maqsadsizlikda, maqsad ikkita bo'ladi. Yo chempionlik, endi yoki xalqaro maydonga chiqish qaysidir o'rinni olib. 5-chi o'rin maqsad bo'lishi mumkin, lekin oliy maqsad demak yo'q. Oliy maqsad bor, 2025-yilgacha asta-sekinlik bilan o'sha liga chempionov darajasiga olib chiqish jamoani. Mana bu maqsad. Lekin u 2025-yilgacha bo'lishi kerak. Sekin-sekin, xudo xolasa olib chiqamiz inshaalloh. Albatta, biz 5-chi o'rin keyingi yil, 3-chi o'rin. Undan keyingi yil nasib qilsa chempionlik bo'ladi. Mana shunaqa aytganingizda zo'r bo'lardi mana. Yo'q, bu yilgi maqsad so'radingiz-ku, bu yilgi maqsad shu 5-talikka kirish. Hozirgi Superligada 5-talikka kirish ham menimcha katta natija, chunki hozir boshqa jamoalarda Metallurgga nisbatan har taraflama nima uchun 5-chi o'ringa kirish qiyin? Chunki tepadagi o'sha 5-chi o'rinni mo'ljallab 5-ta o'rinda bo'lish taxmin qilayotgan jamoalarimiz ular 5-chi o'ringa rozi emasdi. O'shaning uchun u yerga chiqish qiyin. Suhbatni davom ettiramiz. Bu intervyu emas. Siz ham qo'shilib fikr bildirishingiz mumkin. Siz ham o'sha U20 jamoasida o'ynagansiz, terma jamoa, o'sha yoshlar terma jamoalari turli yoshlarda o'ynagansiz. Menimcha endi sekin bu tomonga o'tib ketaveramiz. Qisqa lo'nda va yana mavzu to'g'ri kelsa davom ettiraveramiz. Erkin suhbat, bu yerda bir intervyu hayajonlanish bo'lmasin.
U20 haqida mi? U20 haqida. Kecha Ravshan Haydarov boshchiligidagi U20 terma jamoamiz Avstraliyani penaltilar seriyasida mag'lub etib, jahon chempionati yo'llanmasini hal qildi va yarim finalga yo'l oldi. Shu o'yinga ham ozgina to'xtalib o'tamiz. Bollarni tabriklayman birinchi bor. Jahon chempionatiga chiqqani bilan bollarni ko'zda ulug' ko'rdim. Juda ham shiddatli o'yinlar bo'ldi. Ko'p o'yinni ko'ra olmadim, chunki bizda trenirovka vaqti bo'lib qoldi. İyi, bana keçege oyununu kurdum. Penaltılar seriyasını. Çünkü yolda bu kaldı bizi. Korun durdu, balla cüdeyem kakla gen. Dokalısı çempiyonan buluşadı inşallah. Kuzu yanıp durdu balla. Ben iki kızı oldu. Ben anca bıptı o zaman hırı sıfatta oyun kanı uyanım. Keçe adı canım bana bir geriye de çüştük oyunge. Tribunadan güzel. O zaman adam borçları hem komedi oldu. O zaman hiç onunla aldım. Ne için hatta ettim? Teklif verdim. Yok, koy, deyip yürürdüler. Bugün şu günü telefon kapı aldım. İki gün aldım. Ben gibi bilet top baramızı. Bu oldu. O zaman baramadım. Tribunaya çıktık. Bilet yok. Ben gibi de kan bilet kıveren. Ben ki kilonun istediğinde konuşalımız dedik. O baranın kadar şıkızı 40 metre vakti yaptık. Koçadan bilet aldık. Veya buna korkunçlu bir sunma var. Bilet hala ona kadar sunmaya götürülüp getirdim. Ya, 30 bin daha kitap aldım, 60 bin. Lakin 60 bin başka neyse okur geçmek oluydu. Lakin oyun zor oldu hakikaten. Ahar gece şu 120 dakika mazak gördü. O zaman jurnalistlerle futbol konuşu biraz babı. Canavını kopra pasta böyle değil mi? Emotisi sezilmez. Tepede şu jurnalist şu aşağı kurar. Hakikaten emotisi böyle tamak düşük kaldı. Bırak yok yandan. Canavının protest içi de sende mamayı. Mesela tepeden durup oyun kuzatırsan. Baba birbirinden hıcaret bakıp ama emotisini bir kitabı oturadı. Kuşunu bakırdım, uçtu çaldım. Val nakıldım. Vay, mazza kıldım. Mazza futbol gördüm. Mazza kılıp, muhlis sıfatı da bağırıp, mazza kılıp korup geldim. Cemağa olmadırıyım. Bitten her şeyden kursam buldum. Oyuncu gelenlerken adam aittir ki Uzbekistan'da. Adam adaşmasam 10 yıllık tanıfıstan sonra kayıt futbol kurgan stadyonu. 10 yıl buluyordu adaşmasam şu. Ken kormik ettirler. Şu kip futbolu stadyonu düşüp. 10 yıldan ki aittir ki muhlisi madaniyeti olsun dedim. Qarsaklar chiqib ketayotgandi, jarohat olgandan aqi. Keyin men bir narsaga e'tibor qaratdim. Gol o'tkazgandan keyin hech kim so'kkani yo'q. Qaytanga davay, bolalar oldinga deb futbolchilarimiz bilan birgalikda muxlislarimiz ham o'syapti. Madaniyati, futbolga munosabati, yondashuvi bu yoqimli holat. Men jarohatdan pastdan ko'rdi, penaltilar seriyasida qanaqa emotsiyalar bo'ldi? Oho, penaltilar seriyasini gapiraver. Gol o'tkazib yuborganimizdan keyin ham aytganingizdek oxirigacha qo'llab-quvvatladi muxlislar. Qolaversa Abbos Fayzullayevda ham bir yaqqol vaziyat bo'ldi-yu. Uromaganda muxlislar so'kkani yo'q-da. Qaytanga uni qarsiga chalib, "Davay, davay, davay" dedi. Shundan keyin vaziyatlar yaratildi, gol bo'ldi. Muxlis madaniyati haqiqatda o'sgan. Yana bir narsani aytgan bo'lardim. Bu jamoada ba'zi yigitlarning ishtiyoqi sezilib turibdi. Ko'zida olov bor va ko'pchilik aytyapti, terma jamoamizda taktika yo'q, qanday yutadi Avstraliyani deb o'yindan oldin ham aytishgandi. Bu o'yinda menimcha yigitlar olib chiqdi. Bucha xuddi anaqaga o'xshab qoldik-da. Carlo Ancelotti'ni Realga o'xshab qoldi. Ikkita olindi, Vinicius bilan Benzema bor, bu yerda ham Abbos bilan Polat Xo'ja. Ikkalasi bir bola qilib hujumni uyushtirib, bir amallab yutdi-da. Doğrusu taktika masalasida va taktika haqiqatan endi g'olib jamoa aslida muhokama qilinmaydi. Lekin haqiqatan o'sha Real bo'lib ketdi-da. Ikkita futbolchi hal qildi, qolgani oldinda turdi, orqada turdi, oldinga o'tmasdan. Mana Abbos Bey, Fayzullayev, Polat Xo'ja haqida gap ketdi-yu. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu yoshdan siz ham o'tgansiz. Mana shu yoshda bizni futbolchilarimiz uchraydigan eng katta muammolar nima? Hayotida yoki karyerasida eng qiyin detallar. Chunki bilsangiz, juda ko'p mana shu yoshdagi futbolchilarimiz professional o'ringa o'tayotganda yo'q bo'lib qoladi. Eng ko'p yo'qotamiz shu yoshda. 21, 22, 23 yosh. Mana 20 boshlanadi. Mesela akademiyadagi o'sha yoshlar turnirlari, 19 yoshlar o'rtasidagi 16 yoshlar turnirlarimiz tomosha qilamiz, kuzatamiz. Va juda ko'plab talantlar aynan mana shu o'tish yoshi deydi-yu, shu yerda yo'qoladi. Buni asosiy muammolar, qanaqa muammolarga duch keladi demoqchiman. Shu yoshdagi futbolchilar. Bu yoshdagi futbolchilarda asosiy muammo menimcha futbolni birinchi darajaga qo'ymaslikdi. Sa boshqa narsalarga qiziqib borishi, masalan, telefondan qizlar o'tirishlar ko'payib qoladi, chunki pul bor-da. 19-20 yoshda
uje pul tushgan, misol bir ikkitasi dublda o'ynaydi, bir ikkitasi padasini o'tiradi. Menimcha shularni yengib o'tgan bo'lsalar dalish ketadi deb o'ylayman. Futbolni birinchi o'ringa qo'yib, oldiga maqsad qo'yib, o'sha telefonni, qizlarni, o'sha restoran, kafe yig'ishtirsa, o'ylamasa ularni. Qanchalik qiyin yig'ishtirish bu narsani. Endi qiyin, oson emas. Ketaveradi. Restoranga borib o'tirgisi keladi va bu qizlar bilan gaplashib, Instagramga istoriya qo'ygisi keladi. Instagram, primo efir, hammani qiyis keladi bari. Nu bu narsani mana yutishdi-ku Avstraliyani. Mashindan keyin primo efirlar qilsa bo'ladi-da, istoriyalar qo'ysa bu yarashadi futbolistga. Natijani qilib. Natijani qilib qo'yib, boshqa joyda misol kafe, restoran qizlar bilan bu futbolist ish emas bu. O'zingiz U23 terma jamoasida o'ynaysiz. Xudo xohlasa U23 terma jamoasi ham Olimpiadaga maqsad qo'yilgan chiqish Parij 24 ga jamoa ham yaqinda yig'in o'tkazadi. Safarda Qatarda xohlasa yig'in bo'ladi inshaalloh. Bu yig'indan nimalar kutyapsizlar? Shu haqida ham gapirib o'tsangiz. Bu endi bu yig'inda o'sha jamoani yanada shakllantirish ancha bo'ldi, zibor bo'lmaganiga oxirgi marta shu sentyabrdami Koreyaga borgandik. Endi baribir boshqa jamoalardan ham, misol Paxtakordan, Nasafdan bolalar yig'ilib keladi-ku. Shularni ko'proq birga bo'lib, shu Qatarda o'rtoqlik uchrashuvlar bo'ladi. Yanada ham yaqin bo'lib, shularni ko'rishdi. O'zimizni kuchimizni sinash. Yaxshi jamoalar bilan o'yin bo'ladi deyishyapti, xudo xolisa. Raqiblar ham aniq bo'lgandi, buni UFA ham chiqardi. Keling, o'z faoliyatingizga ham to'xtalib o'tsak, o'z bunyodkorda boshlagansiz. Keyinchalik mana ikkinchi mavsumi Metallurgiya o'tdi. Bu yil ikkinchi yil. Bunyodkordan Metallurgiya o'tish qanaqa bo'ldi? Bunyodkor qanday sodir bo'ldi? Chunki bunyodkorda ham endi asnovaga kirib, endi o'yinlar o'tkazayotgandingiz, nimaga ketib qoldingiz? Bunyodkorda o'sha asnovaga o'tib o'yinlar o'ynadim. I menga kontrakt berishdi bunyodkordan. Menga yoqmadi kontrakt. Oylik kamroqmidi? Pul masalasida i yili ham ko'p edi-da, yili. I menga shu ko'rib chiqinglar yana deb o'zimni anaqami berdim, taklifimni. I kutdim. 2-3 hafta vaqt o'tdi, jimjit. I uje komandalar chiqishni boshladi, chunki kontraktim tugayotganini endi bar biladi-da komandalar. 3-4 ta komandalar chiqdi O'zbekistondan. Eng ma'qul kelgani shu Metallurg bo'lgani uchun Metallurg bilan kontrakt tuzdim. Metallurg. Xo'p, masalan, Metallurg bunyodkor bermoqchi bo'lgan puldan 1-2 barobar bo'lsa ham ko'proq taklif eta oldimmi? Metallurgmi? Ha. Shunaqa. 2-3 barobar ko'proq berdi. Bunyodkorga nisbatan. O'zi umuman mana bizning futbolchilarimizni endi siz ham yosh avlod vakilisiz, men sizga ham bu savolni beraman. Nima deb o'ylaysiz? Baribir o'sha bir barier bo'lib qolgandek, bitta yaxshi uy, bitta yaxshi mashina, bitta dala hovli, 5-6 yillik kontrakt va xotirjam hayot. Mana shu karyerani uchdan ikki qismini egallab qolyapti. O'xshab qolsa terma jamoa, ikki tushda o'xshab qolsa Osiyoning biror-bir jamoasida o'ynab kelish, bir yillik kelishishga qo'yib tezroqga qaytish uchun. Nima deb o'ylaysiz? Nima uchun biz o'zbek futbolchilar O'zbekistonni bunchalik yaxshi ko'radi? Endi bilmasam, menda lekin xolis niyatlarim umuman boshqacha. Shu Yevropaning jamoalarida o'ynash taklif ham bo'ldi Yevropadan. Ukrainaning Zarya jamoasidan taklif tushdi menga. Hozir urush bo'layotgan payt bora olmadim ham. Bu yil taklif bo'ldi. Shu agentlarimga chiqishgan Zarya jamoasidan arendaga olib, o'sha endi ko'rikda agar yoqsam yana kontrakt tuzardim. Shunaqa taklif bilan chiqishdim. Xo'p, mana qarang, siz mana jamoadoshlaringiz taniysiz. Mayli, ismini aytmaymiz-da. O'sha U23 jamoasi ro'yxatida bor, tez-tez chaqirib turadi. 35 ta futbolchi doraylik. U23 Kapadzen jamoasi. Shuni nech foiz ingliz tilini biladi? Ingliz tilini nima? Faqat nima deydi, to'g'risini aytasiz.
Ano hello hello uni biladi, hamma biladi. Gaplasha oladi, mayli. Minimum nima demoqchiligini tushuntira oladi, reseptionga tushib, mehmonxonaga qornochligini bildira oladigan darajada yoki bir joyga qattarligini so'ray oladigan darajada yoki kimdir nima dursa bemalol tarjima qilib bera oladigan darajada. 50-55% biladigan nechta futbolchi bor? Ingliz tilini biladi. Ingliz tilini endi yaxshi biladiganlarni bilaman. Shu zbornikda 3-4 ta bola. Lekin hamma, misol uchun, qonnoshligini tushuntirib beraylik. Chet elga chiqsa, misol sundaylar ham bu yo'da xato qiladi. Endi bu futboldagi terminlar. Bemalol tushuntirib bera olaydi. Yo, endi bu futboldagi terminlar. Sizlar buni 14-15 yoshdan bilasizlar, yo'q. U futboldagi terminni surib qo'ying. Hayotda deyapman. Ko'chaga chiqqanda, taksida yurganda, birorsa xaridor kam-kam unaqa biladigan. Xo'p, mana aytayotgan o'sha 4 ta 5 ta bolangiz qaysi biri IELTS ola oladi? Hozir 7-7.5 agar olsa kuchi yetadi, shu darajada biladi. 7-7.5 hozir institutda o'qiyotganlar zo'r olyapti. Xo'p, bo'pti. Men shuni bilaman, lekin Abbos Fayzullayev ingliz tilida yaxshi gaplashadi, lekin uni IELTS'ni bilmayman endi. Endi men ham o'lchun shundan oldimda. Lekin men nima uchun bu narsani aytdim? Xorij haqida gap ketganda, so'nggi payt futbolchilarni shu xorij deyishyapti-yu. Lekin bu tomoniga ham tayyorgarlik ko'rish kerak-da. Mana Fransiya chempionatida nima uchun Senegal, Marokashlik futbolchilar ko'p? Marokash, Senegal, Afrikalik deylik, Gana. Chunki fransuz tilini tish tirnog'i bilan o'rganadi. O'sha bitta kitob olib ketib, shu bitta kitobdan o'rganib, o'sha yergacha borib, yana masalan oddiy misol Didier Drogba, o'sha Marsel jamoasiga o'tishidan avval Fransiyaning 4-chi, 3-chi divizionida o'ynab yurgan oddiy bola edi. U uyoqqa tish doktorligiga o'qigani borgan. O'sha tish doktorligiga o'qish uchun, borish uchun fransuz tilini o'rgangan, uyda qolib 1 yil davomida. Men aytmoqchi bo'lganim, men xohlardim bizga yigitlar ingliz tili bu baribir dunyo tili. Yo, kerak, ingliz tili 100% kerak. Men hozir o'zimga ham kerak bo'yapti, chunki murabbiyimiz ispaniyalik, inglizchani ham yaxshi tushunadi. Baribir gaplashishingiz kerak-ku. Albatta. Postoyanno perevodchik bilan yurmaysiz-ku. Albatta, bu bunaqa murabbiylardan hali karyerada nafaqat sizda, bizni mana bu yosh yigitlarimizda hali juda ko'p bo'ladi. Ular mana shu tilam juda tilni bekorga baryer demaydi, to'siq demaydi, tilni baryer deydi o'z aslida, til baryeri deydi, til to'sig'i. Bu yomon. Men xohlardim biz yigitlar shug'lanishni. Endi agar nima deydi, natijalarda 4 ta bola bo'lsa bo'ldi, qolgani kerakmasdi. Aylangan chiqsangiz ham o'sha olasiz yoningizga shoppingni. Shuni bu yoqqa kelishtirsa endi biz o'zimiz ham safarni yursak, biladiganlarni oldiga chiqarib qo'yamiz, nima deyapti? Hammada shu. Lekin professional futbolchi menimcha bu tomondan ham professional bo'lishi kerak. Men xohlardim biz yigitlar til bilishi shart. Bu oddiy narsa bo'lishi kerak-da. Xo'p, ketdi. Endi bitta savol bor mana yosh futbolchilarimizda nima uchundir atletizm uncha ko'rinmaydi. Mana qanaqadir ani jismoniy holat borasida bir ani Adam Traore yoki shunga o'xshagan futbolchilar bo'ladi. O'zi yoshligidan fizik tomonlama shug'ullangan. Mana shu masalada kim bilan gaplashgan edim, bir futbolchi bilan gaplashganimizda murabbiylarimiz ruxsat bermaydi, tezlik pasayib ketadi deb aytgan edi. Yo, o'shanda zo'r bahona qo'yorgan, men sezmay qolganman. Yo, yo, mana balkim bahona qo'yorgandir. Balki sezmagan. Sezmagan. Xo'p, sizning fikringiz qanaqa? Endi bilmadim, naslga bog'liqmi? Masalan, qoravoylarni ko'rgan bilamiz-yu, qanaqa baqvat. Men ham Bunyodkorda o'ynaganimda Ibrahim Tamiyev bor. Endi presslari kubik, qo'llari bonka bo'lib yotibdi-da. Lekin o'shani ko'rmaganman bir marta ham. O'zimdan chiqib trenajyorda ishlagan. U kechqurun yorishiz kerak-da, kantor. Balki o'g'i. Endi biz ham O'zbekiston, endi Osiyo-ku, O'rta Osiyo hamma endi unaqa katta-kattalar kam-da baribir. Bilmadim. Lekin fizika bo'yicha Koreya bilan ham o'ynadik. Boshqa jamoalarga unaqa yutqizmaymiz, lekin men iminda o'zimni yilimni aytaman, U23. Yi mana U20 ni ham ko'rmadim fizik taraflama qilganini, yutqizganini. Yo'q, men charchab qoladi demoqchi emasman. Tana masalan tommiyman. Tananing tuzilishini ko'rsatib, sal jismonan qo'shib, bu borada ishlash masalasida aytayapman. Mana masalan siz bo'yingiz balandligi qancha? 1.80. Xo'p, vazningiz qancha? 64. Sizga 16 kilo qo'shish kerak. 16 kilo qo'shish. Qani o'sha 16 kilo? Nimaga qo'shmayapsiz? Mana sizdan boshlaylik. O'zingiz bilasiz standart qanaqa bo'lish kerakligini. Siz mana shu 16 kiloni qo'shsangiz, siz keyin mana haqiqiy professional futbolchi bo'lasiz, shu o'zingizga ham yaxshi korpus bilan to'qnashganda.
Bu baribir bekor emas, sizni pozitsiyangizda unaqa tezligi ham juda muhim emas. Sizda asosan jismoniy holat birinchi o'rinda turibdi. Masalan, o'zingizdan olaylik, hamma haqida gaplashmaymiz. Bu podkast intervyu emas, suhbatlashib o'tiribmiz. Endi meni adam ham ozg'inlar. Akangiz ham ozg'inlar. Akam ham unaqa semizmaslar. Xo'p, men 16 kilo emas, 10 kilo qo'shing mayli. Yo, qo'shishim kerak. Men shunga harakat ham qilaman, masalan, protein. Yana massa yig'yapsiz. Massa yig'moqchiman, xudo xolasa. Boshlaganman. Конечно, yig'amiz endi, nasib qilsa. Ba'bi naslga bog'liqda. Ba'bi to'g'ri, siz ham to'g'ri aytasiz. Uni ustida ishlash kerak, masalan, trenajyorni ko'proq qilish kerak. Sen dietolog bilan shug'ullanish kerak, vazn olishda ham, vazn tushirishda ham hammasida. Yo, men aytaman, mana qarang. Turkiyaga borganimizda balkim ko'proq bo'lardi. Balki, balki. Mana qarang, o'zbek klublari futbolchilarga berayotgan maosh qay darajada ko'pki, u bitta professional dietolog bilan ishlashga va bir oy davomida to'xtamay toza maydan qanaqa ovqatlanish deyiladi. To'g'ri ovqatlanish, u juda ham qimmat. Правильно питание. Masalan, o'zbekchasini aytdim. O'sha to'g'ri ovqatlanishni yo'lga qo'yish uchun yetadimi, masalan, agar o'zingizga o'zingiz ishlatsangiz pulingiz yoki endi men tushunaman, men Pro Liga futbolchilaridan yoki birinchi liga futbolchilaridan buni talab qila olmayman, men tushunib turibman. Nurekin erta inni o'sib kelayotgan bolalar uchun menimcha bu juda ham to'g'ri bo'ladi. Krishtianu Ronaldo aytgandek, g'alabani ikkita siri bor. Vaqtida uxlash va to'g'ri ovqatlanish. Bo'ldi, boshqa siri yo'q hech qanaqangi g'alabada sportdagi. Lekin bizani O'zbekistonda qissa bo'ladi. Mablag' ham yetadi bemalol. Bilmadim nima qilmaymiz. Baba, mana hamda ham KFC bor. Yoningizda ekan KFC ham. Ya, edi bizku mayli. KFC anaqa McDonald's yo'lga chiqib turcha burcha borganda McDonald'sga borgan. Fast food. Fast food mayli, futbolchilarni boshqa bilmadim. Hatto Instagram akkauntimni muntazam kuzataman hammasini. To'li choyxonada, to'li baliqda, o'zbekchilikda. Bu noto'g'ri emasmi? Yo, noto'g'ri, noto'g'ri. Xudo xohlasa menimcha. Mana sizga savol. Sekin-sekin keladi. Yoshlar yoki o'zingiz tengdoshlaringiz bilan siz ko'rgan o'z usulida mana shunaqangi ishlayotgan futbolchi bormi? Yeyotgan ovqatini kaloriyasini sanab, hisoblab yeya olib, yeb, to'g'ri uxlab, to'g'ri mana shunaqangi jamoadoshingiz yoki biror-bir futbolchini tanisizmi? O'zbek futbolida. Yo, tanimayman. Mana o'zbek futbolining hozirgi holati. Balkim bordir, men sezmagandirman. Demak, siz tanimagan odamni bilmayman lekin. Siz necha yildan berisiz? Xo'p, deylik 10 yil. Bunyodkorda o'ynadingiz, Metallurgda o'ynadingiz. Bunyodkorda Metallurgda unaqa odam yo'q ekan. Yo, unaqa odam yo'q, to'g'ri. Kechqurun 6 dan keyin ovqat yemaymiz bo'ldi, tamom. Yo'q. Semirib ketgan bo'lsa, qiyalarni ko'rganman lekin. Yo, bari semirib ketishim o'z yo'ligaku. Ketdik bo'lmasam Osiyo Kubogi haqida suhbatlashdik. Sekin endi Metallurg jamoasini bu yilgi mavsumdagi ishtirokiga to'xtalamiz ikkita o'yin haqida. Nima deb o'ylaysiz, Metallurg jamoasi yana necha foiz qo'sha oladi? Bu necha foiz potensialini ko'rsatdi mana shu ikkita o'yinda? Ikkita o'yinda 100% dan oladigan bo'lsa, menimcha 40% ko'rsatdi deb o'ylayman. Xudo xolasa o'yin misolan Turkiyaga bormadik, ko'p o'yinlarni qilolmadik-da O'zbekistonda. Endi hamma jamoalar maydon holati, hammasi qishda ana mavsumda edi. Xudo xolasa sekin-sekin yaxshi bo'ladi Metallurg. Tarkib 100% dan 40%. Tarkibda ham misol Superliga darajasidami? Yo'q, himoyachilarimiz Ivan Yosovich, Muhammadali Aliqulov travmada-da ular ham. So, boshqa variant ham yo'q-da, zaxirani zaxiradan tushib kuchaytiradigan odam ham yo'q-da. Mana qarang, mana Metallurg jamoasi tasavvur uyg'onsin, biz atay intervyu formatida olmayapmiz, futbolchilarni bekor chaqirmaymiz. Mana masalan, Metallurg jamoasi birinchi o'yinni yutqizdi 3-0-ga. O'sha ikkinchi xonasida o'yin tugagandan keyin futbolchilar nimani gaplashadi bir-biri bilan? Ha, tugadi o'yin, kirdinglar ikkinchi xonasiga. Nima mavzuda suhbat bo'ladi? Hamma emotsiyada bo'ladi. Baqirgan. Baqir chaqir bo'ladi. Baqir chaqir, sen nima unaqa qilding, sen nima unaqa qilding. Ertasi kuni lekin baribir yana akukadek bo'lib. Hozir menimcha bu kiyinish xonasidagi holat Neftchi bilan o'yindagi holat shekilli. Navbahor bilan o'yindan keyin nima bo'ldi kiyinish xonasida? Hech nima bo'lmadi. Farqi bormi-da Neftchi bilan o'yindan keyin? O'sha Neftchida bo'lgan. Neftchida sal kamroq baqir chaqir bo'ldi. Navbahorda sal ko'proq bo'ldi. Nimaga?
Endi birinchidan ikkita o'yin 3-0 bo'ldi. Alamli mag'lubiyatda baribir. Hamma mag'lubiyat ham sportchiga yoqmaydi. Hech kim yutqizgisi kelmaydi-da baribir. Masalan, jamoangiz zo'r bo'ladimi, slabiy bo'ladimi? Baribir yutqizgisi kelmaydi hech kimni. Agar xarakteri bo'lsa. Albatta, Navbahor haqida o'yin, Navbahor bilan o'yin haqida gap ketdi. Menimcha so'rashni ayni paytda o'zi bizni rejamizda bir hafta avval kelishganimizda bu voqea yo'q edi, lekin mana bizga to'g'ri kelib qoldi. Samil baba ham masalasida nima bo'ldi o'zi? Kim kimni so'kdi? Kim kimga nima dedi? Nimaga sizga qiziq murabbiyga sariq ko'rsatildi? Bilmadim men. Nima? Siz nima bo'lganini o'z ko'zingiz bilan aytib bering. Men boshidan mana. O'yin boshlandi. Shu o'yinni boshidan bilmadim nima qilganman men unga. So'kishni boshladi-da. Masalan, shtraf bo'yotdi, oyog'imga zarba tegyapti, men yiqilaman. Sudya kelib, shtraf beryapti. Именно shuni brovkada bo'lib qoldi, shuni kiraydi. Birinchi taymdagi gaplar bu. So'kib yotibdi endi, o'zimni shu nafsoniyatimga tegib. Kim shunda so'k? O'sha trener, Navbahor trener. So'kdi, indamadim, chidadim. Bolalar ham chida-chida deb anaqa provokatsiya qilyapti dedi. Chidadim, men ahamiyat ham bermadim, shu o'ynadim. Ikkinchi taym boshlandi. Уже у tarafda edim, deyman. U yo chaproqda, bu yoqda qolib ketdim. U yoqda o'ynab turdim. Shunaqa moment bo'lib qoldi 74-minutda. Yana o'sha yerga borib qoldim, deyman. Atbor qilgani. Atbor qildik, menga ko'p to'p tushdi. Videoni qilib pas bermoqchi edim. Yana oyog'imni bosdi. Oyog'imni bosdi, ishib yotibdi men haligacha. Yiqildim, shtraf. Og'rig'idan yotibman. Ko'zlarni yumib olib, shu tepamga kelib so'kib yotibdi-da yana. Oxirgi gap shu hamma bildi. Onadan so'kib qo'ydi. Chidab tura olmadim, to'g'risi. Bu hech kim chidab tura olmaydi menimcha. I men ham so'kib gap qaytardim. Shu bo'ldi. I menga nimagadir qizil berdi. So'ng yordamchi hakam ham turibdi. Siz haqorat qilganingiz uchun berdi, qizil kartochka. Ha. Lekin meni birinchi taymdan boshlab haqorat qildi. Yoniga kelib uspokoysa ham degani yo'q-da hakam. Hakam. Yon hakam ham turibdi, eshitib turibdi hammasini. Bilmayman, nimaga menga qizil, unga sariq. Menga qizil berdimi, unga ham qizil bersin-da. Meni so'kdi, men ham uni so'kdim. To'g'rimi? Hakamga aytmadingizmi shu narsani? Aytdim. Nima dedi? Eslolmayman, nima deganini. Aytdim. Emotsiyada bo'lgan ekan. Emotsiyada, baqir chaqir bo'ldi, muxlislar ham ko'p-ku u yoqda. I kirib ketdim. Lekin yaxshi ish qilmadi. Shunaqa odam, milliy terma jamoada urvinda ishlagan odam, endi o'sib kelayotgan yosh o'yinchini hali o'yin boshlanmasdan so'kib, u nimasa hakam bor-ku, hakam ishtirof bo'lmaganda bermasdi menga ishtirofni. Qarang, o'zi sizga nisbatan qo'pollik ishlatilgan epizodni yakunida siz qizkartishga olyapsiz, shunaqa bo'lib chiqyapti. Shunaqa bo'lib. Futbolda bunaqasi ham bo'ladi-da. Mana qarang-da, shu Navbahor ustoz haqida gap ketdi. U personal sizni shunda haqorat qildimi yo hamma o'zini tutish shunaqa maydon. Iminda meni haqorat qilyapti-da. Shuncha bola turibdi, iminda meni. Endi men ko'proq ko'p to'p bilan yurdim-da, birinchi taym ham. Bilmadim, yoqmadimi? Men uni nima qilganman, unga men tushunmayman. Ha, o'yindan keyin gaplashib olib unaqa narsa bo'lmadimi murabbiy bilan? Yo'q, unaqa narsa bo'lmadi. O'yin tugadi, qaytdi. O'yin tugadi, meni tashqariga chiqarishmadi. Bormoqchi edim yoniga. Etdi, ahraniklar turibdi, o'zimizni anaqa odamlar ham qo'y ibo, o'zingni bos deb mana qildi. Lekin yaxshi ish qilmadi, to'g'risi. O'g'il erkak kishining ishi emas-da. Bu yog'iga endi bu masala qanaqa hal etiladi? Shu ochiqligicha qoldimi yo bu narsa hali yana davom etadimi? Shu klubimizda ishchi xodimlar bor, o'sha hakamlarni ustidan mana o'qiladigan. Menimcha yozsa kerak. Apellyatsiya beriladi. Apellyatsiya berilsa kerak menimcha. Uzumuman mana shu haqida mavzu ketdi, endi Superliga ulab yuboramiz va shuni ham narsa aytib o'tib ketish kerak. Sportchi har doim haq ustida turadi, adolat ustida. Agar nargi tomon ham qanaqadir reaksiya bildirmoqchi bo'lsa, ya'ni Navbahor ustoz haqida gap ketyapti, yoki qanaqadir raddiya bermoqchi bo'lsa, marhamat, agar kelamiz deysa, O'zbekcha futbol loyihasida biz u tomonni ham eshitishga tayyormiz. Lekin o'sha gap
Bu mesele benimce tezroq hal bo'lgani yaxshi. Tezroq bu iki tomon o'zaro kelishib olgani yaxshi bizning futbolimiz uchun. O'shaning uchun ketdik. Endi O'zbekiston Super Ligasi haqida gaplashamiz bu yo'lga imkoniyatlar haqida ketdi. Bu yil sizning fikringiz bo'yicha kuchli uchlikda endi sizlar 5-chi o'rinni mo'ljallagansizlar. Kuchli uchlikda kim bo'lishini taxmin qilyapsiz? Sizlardan ikkita tepa. Kuchli uchlikdami? Olimpik birinchisi, ikkinchisi Nasaf. Uchinchisi Agenga. Boshqacha. Umuman kutilmagan. Zo'r endi talqin bo'ldi haqiqatda. Okay, ukani men kutgandim. Olimpikni to'g'risi kutmagan. Men Olimpikni kutgandim va. Demak, Navbahoram, Paxtakoram bu uchlikda, ya'ni Ibrohimovning uchligida yo'q. Yo'q. Xo'p, ya'ni kontr savol. Qaysi uchta emas, ikkita jamoani aytiring, tushib ketishini taxmin qilyapsiz. Yo, bunisini bilmadim. Endi bu yerga urush hisoblanadi. Bu savolingizga javob bera olmayman. Hurmat qilaman fikringizni. Superliga o'tgan mavsumi juda bir katta qiziqish uyg'otdi. Hammada intriga oxirgi turlargacha bordi. Bu mavsum shunaqa bo'ladi deb o'ylaysizmi yoki 5 ta tur oldidan kim chempion bo'lishi aniq, kim tushib ketishi aniq, shunaqa bo'ladimi? Yo'q, har yili qiziq bo'ldi. Har yili komandalar o'sayapti, jamoalar. Bu yil o'tgan yilgidan ham qiziqroq bo'ladi, xudo xolasi. Chunki bu yil Superligani 13 ta jamoasi ham yaxshi zibor o'tib keldi-da. Baribir 13 ta jamoasi bor. Mana Metallurg futbolchilari masalan rahbariyat. Hozir menimcha bu podkastdan keyin Metallurg rahbariyati aniq yozdagi tanaffusda xorijga chiqib kelsa kerak. Juda bo'lmasa hammalarga bir haftaga sharm elishib, efirga berishadi. Xo'p, ketdik mana o'zbek futbolchilarida mana siz tengqurlaringiz uchraydigan eng katta 3 ta muammo nima o'zbek futbolida hozir? Boya sanab o'tdim. Yo'q, u boshqa narsa. U futbolchini hayotida emas, misol o'z karyerasida uchraydigan muammo. Mana masalan futboldagi muammolar bor. Masalan, u telefon, qizlar. Futbol karyerasidagi. Mana qarang, futbol, mana qarang, qizlar, telefon, bularni siz o'z qo'lingizda-da, o'z-o'zingiz tiyishingiz mumkin. Shunaqa muammolar bo'ladi, sizlarga bog'liq bo'lmagan muammolar. Birinchisi jarohat. Birinchisi jarohat, ikkinchisi o'sha igravoy praktika bor-ku. O'yin amaliyoti kamligi. Uchinchisi bilmadim, uchinchisi nima? Uchinchisini men aytishga harakat qilib ko'raymi unda. Hozir mana U23 da ham ko'p futbolchilar agentlar anaqasiga aldovga uchrab qolmayaptimi? Chunki qaysidir jamoaga olib borib qo'yapti-da. Bir yildan keyin yo bo'lsam 6 oydan keyin qaytib kelyapti. Menimcha mana avvallari men yosh katta futbolchilar bilan shu gaplashganimda hayron qolardim. Biz 25 yoshgacha, 24 yoshgacha agenti degan narsani tushunmaganmiz. Klub nima desa xo'p deganmiz. Yosh katta bu keyinchalik zo'r jamoalarda o'ynagan bo'ladi bunaqa futbolchilar. Hozir 16 yosh bolaning ham agenti bor. Endi hozir endi zamon rivojlanmoqda, shunaqa bo'lib ketdi-da. Haqiqatda bo'pti, shunaqa bo'lib ketibdi. Gap yo'q. Lekin birorta bir shaxsan so'nggi 5 yil ichida men biror bir futbolchini Eldor Shomurodov boshqa masalada, uni boshqa xorijlik o'sha komanda ishlagan ultrasfer ustida, men lekin hozir birorta bir o'zbek futbolchini Ukraina, Belarusiya va Qozog'istondan uyog'iga o'tganini eslamayman. U necha yoshda ketsa ham bizning futbolchilarimiz darajasi tushib ketyaptimi yoki agentlarimiz yaxshilamayaptimi? Balkim agentlarga ham bog'liqdir shu gaplashish. Faqat o'sha Qozog'iston yoki o'sha Belarusiyadan jamoa. Maksimum Ukraina yoki Rossiya edi o'zi. Hozir Rossiya ham FNLga tushib qoldik. Unda ham tushdi yana. Birinchi ligaga tushdik. Oddiy misol, Norchayev o'zini ilk o'yinida Galiulini jamoasiga qarshi o'ynadim. Vagiz Galiulini jamoasi. U necha yildan beri o'ynaydi Vagiz Galiulini. Nefti ximik. U bilmadim men bu narsani qanaqa hazm qilish mumkin. Norchayev O'zbekistondagi 2-chi raqamli, 3-chi raqamli terma jamoadagi forward, Superligadagi eng katta pasher deydi, o'shani mehnatkash yigiti. Menimcha Norchayev bilan siz ham o'ynagansiz bir jamoada, Husayn bu. Klass-ku bu. Nima deb o'ylaysiz, o'sha Rossiyani 1-chi divizioni Husaynni urib yurmaydi hozir? Yo'q. Husayn bemalol misol boshqa kuchliroq ligaga yo'l olsa o'ynab ketardi. Ligaga yo'l olsa bo'lardi. Endi bitta o'zbek futbolchilariga bo'lgan ishonchda.
U tomonidan. U tom u yo'q, yo'q tomonidan demoqchiman. Masalan, Fransiyaning jamoasiga o'tsa bemalol bo'ladi. Bitta u emas, boshqa bolalar ham. Ishonch yo'q-da va O'zbekistonga. O'zbekiston deydi, nechinchi o'rinda deydi? Jahon chempionatida o'ynaganmi? O'ynaganmi, yo'qmi? To'g'ri. Milliy terma jamoaga ham bog'liq. Xudo xolasa, balkim milliy terma jamoamiz nasib qilsa, jahon chempionatiga chiqsa, balkim hamma narsa o'zgarib ketar. Balkim biz olimpiadada chempion bo'lsak, nasib qilsa chiqib chempion bo'lsak, hamma narsa o'zgarib ketishi mumkin. Ishonch taraflama davomida. Xo'p, mana aytayapsiz-ku, ishonch taraflama. Bugungi o'zbek futbolchilari mana shu biz xohlayotgan darajada beginner bo'la olmayotganini tagida nima bor masalan? Ya'ni o'sha Rossiya, Belarus, Ukraina emas, kuchliroq ligalarga o'tish. Undan ham kuchliroq o'tib ketishga nima to'sqinlik qilyapti? Mana masalan, siz o'zingiz ham 2-3 marta xorijga ketadi degan gap-so'z eshitganlik, siz o'zingiz ham yaxshigina hayb bilan chiqdingiz katta futbolga. Masalan, Bunyodkordagi o'yinlaringizni jarayonni ko'paytardi shu bola o'sadi, shu bola o'sadi. Lekin siz bugun Metallurgdasiz. Oddiymiz, Qobuljonov muntazam kuzatib boradi, yosh futbolchilarni aytib. Shaxsan men ayni damda Zafar Muroddan shu narsani kutayotgandim. Undan avval juda ko'p unaqa nomlar bor, lekin birortasi o'tib keta olmadi katta jamoaga. Nima bo'lyapti tushunmadim. Yo, bizning o'zbek futbolchilarimizning bugungi darajasi shumi, nima deb bo'ldingiz? Yo, bu nimagaligini bilmayman, lekin hamma narsa baribir odamning o'ziga bog'liq-da. To'g'ri. Harakat qilish kerak, shu maqsadni qo'yib. Bunga asosiy sabablardan bittasi va shu futbolchilarning o'zida ham bor, ikkiga klubida ham da. Misol uchun mana vaqtida Husayn Norchayev dedi-ku, o'zingiz ham intervyu olganingizda aytgan, men Beshiktoshga o'tishim mumkin-da, lekin unamaganman. Lekin 1 yil o'tyapti-da, oradan 1 yil 2 yil Alaniyaga sotib olyapti jamoa. Baribir klub uni transferdan ko'proq pul ishlashni xohlaydi. Baribir shu narsalar ham, i futbolchilar ham ozgina sabrli bo'lsa, misol uchun Shomurodov mana Rossiyaga o'tdi, Rostov keyin Genoaga bordi, Roma sekin-sekin ko'tarildi. Birdaniga top 5 ga o'tib ketishdi, iloji yo'q-da. Top 5 ga birdaniga o'tish uchun bizning terma jamoa jahon chempionatida ishtirok etgan bo'lishi kerak. Ikki klublarimiz Osiyo Chempionlar Ligasida yaxshi harakatlar qilgan bo'lishi kerak. Jahon chempionatida ishtirok etish haqida gap ketadi-da, masalan, Kuvayt ham ishtirok etgan, Osiyodan Iroq ham ishtirok etgan, Shimoliy Koreya ham ishtirok etgan. Bu menimcha juda ko'p narsani ham o'zgartirib yubormasa kerak. Yo'q, jamoalarda anaqasiga tushadi-da, muntazam ishtirok etish. Mana Yaponiyada hozir, Germaniyada nechta futbolchi o'ynayapti? Yo'qsa, Janubiy Koreyada nechtasi o'ynayapti? Bilmadim. No, menimcha jahon chempionatiga chiqish bu juda bir oddiy misol. Mana hozir U20 bo'lyapti-yu, skautlar kelganda, ular asosan bizning o'yinni tomosha qilgani kelmagan. Ular asosan Yaponiyalik yoki bo'lsa Koreyalik yosh futbolchilar tezroq o'sha Bundesliga yoki boshqa jamoalarga olib ketmoqchi-da. Bu aniq-ku. Ularni nazariga tushish kerak bir tomondan aytganda. Shu jahon chempionatiga chiqsa, Xudo xolasa, shu narsa ko'rinadi-da bemalol. Yo, men ba'zi fikrimda qolaman, jahon chempionati bizga hech narsa bermaydi. Bizning futbolchilarimiz o'zi tayyorlanib, shu narsaga tayyor bo'lish kerak emas. Mana hozir oddiy misol 3 ta 4 ta bolagina ingliz tilini biladi xolos. Mana masalan, bilsiz, Angliyada ingliz klublari imtihon topshirib oladi akademiyasidagi futbolchilardan professional kontrakt tuzishdan oldin imtihon topshiradi. Uni IQ'sini o'lchashadi, bilim doirasini o'lchashadi. Mana masalan, mana shunaqa tomonlama ham baribir faqat hamma narsani jahon chempionatiga tashab qo'yish ham noto'g'ri menimcha. Futbolchilarni o'zi ham qisman o'ziga bog'liq bo'lib qolgan nuqtalarida harakat qilish kerak. Bilmadim. Masalan, Gabon chiqmagan-da jahon chempionatiga. Afrikani Gabon. Agar hozir tarkibini ko'radigan bo'lsak, uncha-munchasini Gaborini chiqarib yuboradi o'ynaganda. Jiddiy aytaman men masalan. Yo, baribir o'sha xalqaro maydondagi yaxshi o'yin ham boshqa jamoaga, kuchliroq jamoaga o'tish uchun bu turtki beradi. Osiyo Kubogidan keyin Shomurodovga ham ba'zi o'yinlarni ham kuzatishgan, faqat Rossiyani kuzatmagan. Osiyo Kubogida o'zi ochildi. Yo, endi Shomurodov fikricha ba'zi Osiyo Kubogidan keyin Rostovdagi gollar seriyasi bilan ham bog'liq. Endi boshqa futbolchilarni ham olaylikmi, misol uchun? Xo'p, mana Eldor Robtashilik oxirgi Osiyo Kubogidan keyin kim qayerga ketdi bizda? Hech kim chiqmadi. Osiyo jamoasiga o'tish bu endi xab bo'lmaydi sizga emas, uzun-uzun bu haqida gaplashamiz-ku. Yo'q, yo'q.
Ketdik keyingi mavzu. Osiyo Kubogiga gaplashdik va jamoamizni Janubiy Koreyaga qarshi mana hozir Janubiy Koreya Xitoyni yutdi. Mana shu uchrashuvdagi imkoniyatlarni qanaqa baholaysiz? Yigitlarda shans qanchalik keyingi bosqichga finalga o'tish uchun? Yuqori baholayman. Chunki o'sha bolalarni ko'pini bilaman Umarali bilan. Bunyodkorda birga bo'lganmiz, Abbos bilan Zborniyda. Yaxshi bolalar. Umarali haqida so'raylik, shu Umarali nima deb o'ylaysiz? Rubinga o'tgan to'g'ri bo'ldimi shu bola? To'ppa to'g'ri bo'ldi. Ya'ni asosiy tramplinda endi Rossiyani jamoasi. Hisob pulni tanlab boshqa joyga ketishi ham mumkin edi. Rubin yaxshi joyda. Rossiyan jamoasi Ustam aka Ashurmatov bilan o'tdi. Yaxshi ish bo'ldi. Ketdik. Shu savolga javob beriladi Janubiy Koreya masalasidagi. Keyin shu Janubiy Koreyaga qarshi o'yin oldidan mehmonimiz birinchi fikr o'tsa, keyin siz yoki men shu bilan bugungi ko'rsatuvimizga yakun yasasak ham bo'ladi. Janubiy Koreyaga qarshi o'yinda O'zbekistonni yuqori baholayman. Xudo xolisi g'alaba qozonishadi. Imkoniyatlar necha foiz, nechagacha imkoniyatlarimiz foizda? 100% imkoniyat. 100-0 mi? Koreyada shans yo'q. Koreyada ham shans bor. Endi bu futbol. Endi bu podkastni qoidasi bor-da, shunaqa imkoniyatlarni aytish kerak. Masalan, imkoniyatlar 55-5, 62-40 shunaqa taqsimda. I bizda shu 100-0 ham bor o'zi. Ha, 100-0. 100-0 bo'lsa. O'o. 100-0 bo'lsa, chunki jamoa Avstraliyadan keyin uncha oldin ham bolalarning xarakteri rivojlanib keldi-da. Mana mana shu Koreya bilan o'yinga tayyor-da, Avstraliyadan ham ko'proq yaxshi bo'ladi o'yin, mana shu o'yin, xudo xolisa. Chunki bizda ham bo'lganda, har doim birinchi o'yin, masalan, Osiyoda birinchi o'yin Turkmaniston bilan o'ynaganmiz, bizga U23 qiyin bo'lgan, juda qiyin. Ochilish o'yini qiyini bo'ladi. Sekin-sekin ochilib ketadi-da jamoa. Mana ham imni Koreyaga qarshi xudo xolisa juda ham yaxshi natija bo'ladi. Va 100-0 deb berdiz, Jaloliddin. 100-0. Menimcha ham bu o'yinda O'zbekiston g'alaba qozonsin. Lekin Koreyani ham kuchiga to'g'ri baho berish kerak. Misol uchun oddiy misol hozir Xitoy bilan o'yinni ko'rib o'tirdik. Xitoy birinchi gol urgandan keyin bo'ldi, endi Xitoy bilan o'ynaymiz ekan yaxshi bo'ladi dedi. Koreya kamlik qilib ketdi. Qo'shimcha bo'limlarda gol urdi. Yarim finalga chiqdi. Bu biz uchun muhim o'yin bo'lmaydi, chunki biz asosiy vazifani uddaladik, jahon chempionatiga chiqdik. Menimcha kechagi o'yin bu finaldan ham muhimroq o'yin edi. Jamoalar terma jamoamiz ba'bir o'yinda o'yinga ochilib bordi, muxlislarni bosimiga o'rgandi. Avstraliya esa unaqa bo'lmadi. Avstraliya bosh murabbiyi o'yindan oldingi matbuot anjumanida ham aytgandi, shu turnir O'zbekistonda bo'lishini eshitganimdan keyin xayolimga birinchi o'rinda muxlislar keldi dedi. Chunki bu murabbiy U23 bilan kelgan 1 yil oldin. O'yindan kelgan aytayapti, bizni o'sha yutqizishimiz sabablardan bittasi va bu muxlislar bo'ldi, shovqin qilib tashladi, futbolchilarning ba'zi vaziyatlarda dovdirab qoldi dedi. Shuning uchun ertaga muxlislarda ham o'rni katta bo'ladi. Bu o'yinda imkoniyatlar keni 60ga 40 bo'la qolsin O'zbekiston tarafida. Men ham Jaloliddin hamma fikrlariga qo'shilaman. Keyin Ibrohim bir juda ham yaxshi narsani aytib o'tdi. Ruhiy tomoni yana ham kuchaydi O'zbekiston va plus yana ham ochilibroq futbol o'ynaydi va eng muhimi jahon chempionatiga yo'llanmasi hal bo'lmadi. Jaloliddinga aytdim, turnir boshida shu podkastda biz bir marta o'ynaymiz bu turnirda, shu play-offda shu o'yinni yutdik. Men menimcha Janubiy Koreya bilan o'yinni ko'rmasam ham kerak. U yutadimi, yutqizadimi endi muhim emas. Endi biz jahon chempionatiga chiqib bo'ldik. Bu asosiy, bu avlodni, masalan, o'z bilasiz, necha yillar davomida keladi shu turnirga. 2 yil, 3 yil ba'zi siklda shu turnirni mo'ljallab qo'yadi, nimaqada qizil qilib kalendarni. O'sha kunga qarab boradi-da. Bu yigitlar nechinchi yil bo'ldi hozir bular? 2003. 2003 yilgi bolla. To'g'ri ham bo'lsa kerak. 2004. Mana shu bolla o'z vazifasini bajardi, o'z avlodi qilishi kerak bo'lgan ishi. Endi Osiyo chempioni menimcha bo'lmagani ham yaxshi. Bittadan mashinani olib, bunaqa qilgandan ko'ra shu ochiroq bo'lib borsin, jahon chempionatiga ko'zi ochiroq bo'lib, natijani shu yerda qilib kelsin. Imkoniyatlar borasida, ha, men ham qo'shilaman, 60ga 40 O'zbekiston terma jamoasi men uchun ham ruhiy tomondan kuchli ko'rinyapti. Lekin yana aytaman, u turnirda g'alaba qozonmasin degani emas bu. Qozonsa xursamiz, qozonmasa undan ham xursamiz. Muxlislar uchun ham xudo xolisa birinchi o'rinni olish kerak baribir. O'zbekistonda bo'lyapti tim bo'lib turnir. Muxlislarni xursand qilish kerak baribir. Endi Ravshan Haydarov bundan avvalgi chempion jamoasidan keyin
Ular qo'rqadigan qo'rqadigan ham bo'lib qoldi. Avlodda ichib qolgandan keyin hozir katta futbolda, katta o'yinda futbol o'ynayotgan. Eldor Shomurodov bor edi, lekin turnirda ishtirok etmagan edi. Otabek Shukurov bor edi, lekin ishtirok etmagan edi medallarni olishga. Xo'p, Jahon chempionati Indoneziyada bo'lib o'tadi. 20-may kuni start oladi, iyunning boshigacha bo'ladi va hozircha chiqqan jamoalar Janubiy Koreya, Iroq, O'zbekiston, hozir Yaponiyaning o'yini bo'layotganda Iordaniya bilan hozircha 4-chi jamoa aniq emas. Yarim final o'yini 15-chi mart kuni bo'lib o'tadi. Barchani Bunyodkor stadionida kutib qolamiz. Hozircha biz podkastimizga yakun yasaymiz. Mehmonimizga tashrif buyurgan uchun rahmat. Kelgusi sonda balki siz yoqtirgan jamoa, siz muxlislik qiladigan jamoa a'zosi bizda mehmon bo'lishi mumkin. Kommentda yozib qoldiring qaysi jamoadan vakil chaqirishni. Eng ko'p kommentda chaqirilgan o'sha klubdan biror bir futbolchi chaqiramiz. Hammaga navbati bilan. Ibrohim, bugungi ishtirok uchun rahmat. Sizlarga ham kattakon rahmat taklif uchun. Shu ko'rsatuvlarga omad tilab qolaman. Rahmat. Ikkinchi muammolar tez hal qilinadi. Hal bo'ladi, hal bo'lmaydi narsa yo'q. Bu professional futbolda O'zbekistondagi bir ajralmas bo'lagi deb bu narsa o'zi. Bu siz ham bo'lmaydi. Bo'lib turadi shunaqa. Mayli, hozircha xayrlashamiz. Xayr, sog' va salomat bo'ling.